Hammaga salom. Bugungi videoroligimiz bel umurtqasi haqida bo'ladi. Bel umurtqasi vertebral lumbalis deyiladi. U 5 umurtqaning qo'shilishidan hosil bo'lib, ularga og'irlik ko'p tushgani uchun tanasi kattalashgan bo'ladi. Kundalang o'simtasi uzun frontal satqda joylashgan bo'lib, rudiment holdagi qovurg'i, ya'ni processus costalis deyiladi. Bu o'simtaning orqa yuzasining asosida qo'shimcha o'simta, ya'ni processus accessoris joylashgan bo'ladi. Bel umurtqasining qirrali o'simtasi, ya'ni processus spinosus, qisqa, yassi, uch qalinlashgan va orqaga qaragan bo'ladi. Yuqori bo'g'im o'simtasi tananing orqa qismida joylashgan bo'lib, processus articular superior deyiladi. Uning yon tomonida uncha katta bo'lmagan so'rg'ichsimon o'simta, ya'ni processus mammillaris joylashgan bo'ladi. Ostki bo'g'im o'simtasi processus articularis inferior deyiladi. Yuqorgi va ostki bo'g'im o'simtalarining oldingi qismida yuqorgi va ostki umurtqa chuqurchalari joylashgan. Yuqori umurtqa chuqurchasi incisura vertebralis superior deyiladi. Ostki umurtqa chuqurchasi esa incisura vertebralis inferior deyiladi. Umurtqa tishigi uchburchak shaklida bo'lib, foramen vertebrale deyiladi. Ha, aytgancha umurtqa tanasi esa corpus vertebra deyiladi. Hozircha bizda shular. Agar sizga ma'qul kelgan bo'lsa, bizga qo'shiling, kanalga obuna bo'ling va biz bilan meditsina bo'yicha bilim darajangizni oshirib boring. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.